Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Bugun men sizlarga ko'rinishi ham chiroyli, o'zgacha, mazasi ham ajoyib ta'mga ega bo'lgan oddiy tort tayyorlashni o'rgataman. Bu tortni tayyorlash juda ham oddiy va oson. Har bir oila bekasi o'zi tayyorlab ko'rishi mumkin. Bismillahirrohmanirrohim. Bizga kerak bo'ladi 500 gram sut. Uni idishimizga qo'yib, past olovda yoqib, shakar solib, aralashtiramiz. Aralashtirib olib, 50 gram sariyog' qo'shib, ularni aralashtirib qo'yamiz. Bular erib, qaynab turguncha biz bu yerda 100 gram shakar qo'shamiz alohida idishga. Makka kraxmali qo'shamiz 100 gram. Ularni aralashtirib, 2 tuxum chaqib olamiz. Kremimiz boshqacha, sopar. Va ularni yaxshilab aralashtirib olamiz. Aralashmamizga isib turgan boyagi sutlik aralamamizni qo'shib, yana yaxshilab aralashtirib olamiz issiqda. Mana qo'shib aralashtirib oldik. Endi shu aralashmamizni yana o'sha sut qaynatayotgan idishimizga yana quyamiz. Bu aralashmalarda qo'yiq bo'tqa holiga kelguncha aralashtirib olamiz. Mana pishdi aralashmamiz. Buni olib sovutib qo'yamiz. Qo'yiqligi ham boshqacha, mazasi ham o'zgacha. Streç qog'ozimizda ustini yopib qo'yamiz kremimizni. Bu ancha soviydi. Mana sovigandan keyin streç qog'ozimizni olib, mikserda mikserlab olamiz aralashmamizni. Gram qaymog'imizni qo'shib, buni ham mikserlab yaxshilab krem holiga kelguncha aralashtirib olamiz. Vanilin qo'shamiz. Kremni mikserlab olamiz. Mana kremimiz o'zgacha, mazasi ham boshqacha bir krem tayyor bo'ldi. Bu kremimizni xolodilnikka olib qo'yamiz, ustini yopib. Endi biz biskvitimizni tayyorlab olamiz. 10 dona tuxumni sarig'idan oqini ajratib, sarig'ini boshqa idishga olamiz. Tuxumimiz xolodilnikdan chiqqan muzdek bo'lsa juda ham yaxshi bo'ladi. Ozgina bir chimdimcha tuz qo'shib, tuxumda oqini mikserlab olamiz. 250 gram shakarimizni mikserlayotganimizda oz-ozdan qo'shib mikserlashni davom ettiramiz. Ko'pirtirishni 7 minut 10 minutgacha olib borsak, juda ham yaxshi ko'padi va shakarlari erib ketadi. Mana ko'pirtirib oldik. Mana lagunchamizdan pastga o'ntarilmayapti ham tuxumdoqi. Biz kattaroq idishga solamiz. Va tuxumni sariqlarini bitta-bittadan qo'shib mikserlab olamiz.
Unta osh qoshiqda un qo'shamiz. Men 10 qoshiq unni stakanga solib oldim va uni ham mikserlab o'ramiz. Разрыхлитель кушамыз. Мен кабартма тузу куштым. Ва 2 ош кошыгда макке крахмалын кушып, уны хам аралаштырып оламыз. Мана аралашмамыз тайор. Тайор аралашмалымызы калпымызге солып, 100 градусли газ печеде 1 саат пишырамын. Хамма узы Нама газдан келіп шықып, печкастан келіп шыққан қолда пішірады. Шүнде пішірсам, балант ішады, яқшы ішіп пішады, пішіп шықады. Мана ұрып алдым, қамеуге теккіз болсын деп. Мана бисквитіміз қам балант болып, ішіп шықты. Қоғызларыдан ажыратып оламыз. Yumshoq yaxshi biskvit hosil bo'ldi. Biskvitimizni 3ga ajratib, 3ga bo'lib olamiz. Pichoq yordamida mana 3ga bo'lib oldim. Сүт билан шакарни аралаштириб, бисквитимизни устига қуйиб чиқяпман. Энди кремни соламиз. Кремни унча кўп солмайман, чунки одамга қандайдир кўп кремлар бирларга одамларга ёқмайди, а бирларга ёққади, ҳамма табига қараб. Кремни суркаб чиқиб, банан териб чиқаман. Банан устидан яна кремларимизни суркаб чиқаман. Устидан яна бисквитимизни хамирини ёпамиз. Уни ҳам сутли эритмамизда устига қуйиб чиқамиз. Yana kremimizni solamiz. Kremlarimizni surkab chiqib, ustidan yana banan teramiz. Yana ustiga krem surkab chiqamiz. Бисквитимизни охиргисини солиб, уни ҳам устидан крем суркаб чиқамиз. Энди биз алоҳида 1 стакан сут қўйиб, 1 стакан шанти крем қўшиб, ванилин қўшиб, крем тайёр қилиб оламиз безатиш учун. Ҳамма ҳам шанти кремни яхши кўрмайди, шунга устини безатган оппоқ чиройли торт бўлиш учун шанти кремдан фойдаландим. Ана шанти кремимиз тайёр бўлди. Уни тортимизни устидан суртиб чиқамиз ёнбошларига. Чиройли қилиб суртиб чиқамиз. Теккизлаб оламиз.
Endi shokoladning glazurimizda qaymoq bilan shokoladni eritib oldim. Atroflariga nasadka yordamida bezatib chiqamiz xuddi shunday holatda. Va oldingi kremimizda gullar bezatib chiqamiz yulduzchali nasadkamizda. Yulduzchali nasadkada xohlagan gulingizni chiqarasiz. Tez va oson bo'ladi. Tortimizni yonboshlariga ham xuddi shunday yulduzchali nasadkada terib chiqamiz. Men jeli ishlatdim. Gullarimiz ustidan jeliimizni quyib chiqaman. Tort qanchalarida gullarimizni ustini bezatib chiqdim. Mana ustidan shokoladni glazurimizda yana xohlagancha bezatib olamiz. Juda ajoyib, mazasi ham o'zgacha tort tayyor bo'ldi. Sizlar ham tayyorlab ko'ringlar.